Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshlarim. Betoqatman, betoqatman. Hamma joyim bir narsa bo'lib ketyapti. İçimde halovat yo'q, halovat yo'q, huzur yo'q. Nima bo'lib qoladi? Nima narsa qiladimi? Men ham turib ketyapti. Shunsa qiyim kelmayapti. Ovqat yegim kelmayapti. Shunsa qaragim kelmayapti. Uf, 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 nima bo'layapman? İçimdan nafas chiqmaydi, nafas chiqmaydi. Hamma joyim to'lib ketgan. Nima qilishni bilmayman. Shunaqa holat sizga tanish mı? Buna adı betoqatlik deyilir. Betoqatlik sosial fobiyalarını, umuman fobiyalarını bir ko'rinishidir. Qanaqa fobiyalarını bilamiz. Mana şu bizani klassifikatsiya bo'yicha MKB-10 bo'yicha ishlayapmiz. 11-ham chiqqan, no, hozir O'zbekiston hali MKB-10 klassifikatsiya, международная klassifikatsiya болезней MKB-10 sxemasi bo'yicha ishlayapmiz. Men psixiatr, psixoterapevt, 40dan ortiq kitoblar muallifi Zemin Ahmedovaman va mana shu vahima nevrozlarda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligini litsenziyasi asosida ishlaydigan mutaxassisman. Dorilar yozib berishga haqqim bor. Mutaxassisman, psixomet klinikası rahbari ve psixiatr, psixoterapevtman. Mana şu joyda mana qaraylar. Nechta xavotir diagnozi bor. Generalizovanne trevojne rastroystvo. F41.1. Undan keyingisi sotsialnaya trevojnost, ya'ni ijtimoiy xavotir, jamiyatdan qo'rqish, jamiyatdan uyalish, o'zidan uyalish, odamlar nima deb o'ylayapti deb o'ylaverish, ko'chaga chiqa olmaslik, biron joyga bora olmaslik, o'zi haqida gapirib bera olmaslik, odamlarga qo'shila olmaslik. Buni oqibatida betoqat sezish, o'zini qandaydir bir o'zgacha sezish. Undan keyingisi posttraumatik stress buzilishi. Mana shu posttraumatik stress buzilishda ham betoqatlik simptomi baland yuradi. Posttraumatik stress buzilishi nima degani? Insonning hayotida quyidagi shikoyatlar bo'ladi. Insonning hayotida biri qo'lida o'lib qolishi, o'lik ko'rish, avariya bo'lish, og'ir jarohatlar, miyasining yarimtasi yo'q ekan, ko'rganda qona otilgan ekan, tiptasini urib qo'ydi, ko'zi oqib tushdi, balnisaga olib kirib ketayotgan o'layotganda ko'rdim. Menga ukol qilishganida ukoldan keyin davleniyam tushib ketdi, davleniyam chiqib ketdi. Undan keyingi simptom, undan keyingi posttraumatik stress buzilishidagi voqea, xiyonat, yo'qolib qolish, juda ham og'ir narsalarga qo'l qo'yish, orqasidan birov kuzatishi, shantajlar, tuhmatlar, uyaltirishlar, pulsiz qolish, qanaqadir pul sxemalariga qo'shilib qolish, o'yin o'ynash, ekspertlar va hokazolar, mashinasiga kimlar o'rtoqlar tomonidan, boshqalar tomonidan qandaydir hujumlar o'rnatilishi, ta'qib o'rnatilish, uyda turmush o'rtog'i bilan, qaynaqaynatasi bilan, boshqalar bilan chiqisha olmaslik, juda ham uzoq ta'ziq o'tkazilishi, o'lim kutib yashash, o'lim haqida xabar kelishi, o'g'irlik ko'rish, o'g'irlik paytida guvoh bo'lish, bolalarning operatsiyasi, qo'lda sudurgi bo'lib qolishi, biron joyda yopiq joyda qolib ketish, mashinani buzilib qolishi, mashinani ichida qolib ketish, cho'kish, yong'in ko'rish, ichak-chavoqlarni chiqib ketgan holatini ko'rish, tomdan tushib ketish, qo'lida hushsiz odamni tushib qolishi kabi eng og'ir voqealarni ko'rishni posttraumatik stress buzilishlari deb ataymiz. Bunda ham betoqatlik, panika ataka, o'lib qolaman, jinni bo'lib qolaman degan simptomlar birinchi kelishi mumkin. Biz endi bu haqda gapirmaymiz. Bugun biz faqat betoqatlik haqida gapiramiz. Undan keyingisi ipoxondriya. Menda kasal bormi? Men kasal emasmanmi? Yuragim qanaqa ekan? Jigarim qanaqa ekan? Nima bunaqa bo'lar ekanman? Men anovga o'xshaymanmi? Menda spit yo'qmikan? Menga mikrob yuqmadimi? Men ayoqqa borganda ovqatini ichidan zaharlanmadimi? Buni yesam nima qilar ekan? Bu davleniyam ham ko'tararmikan? Bu davleniyam ham tushirarmikan? Bu qonimga qanday ta'sir qilar ekan? Buni ichida menda qanday narsa bor edi? Meni rasvo qilmadimi? Menga bir narsa bo'lsa nima qiladi? Kim menga yordam beradi? Balinsan oldiga uzoqman. Mashinamni haydolmayman. Oldimda har doim onam bo'lishi kerak. Oldimda har doim odam bo'lishi kerak. Men qiynalaman kabi ipoxondriyaga
xos kasalliklar ham bo'lishi mumkin. O'zidan kasal axtarish, borib dalini ekg qilib kelaverish, tekshiraverish, uzoq qilib kelaverish, ishonmaslik, yana boraverish. Undan keyin esa obsessiv kompulsiv расстройство, obsessiv kompulsiv buzilish. Ya'ni miyaga kelayotgan obsessiyalar, yomon xabarlarni kamaytirish uchun o'sha xabarlarni to'xtatuvchi rituallar qilish. Qo'ling kasal, qo'ling nima toza emas, anitdagi tualetda ruchkasi toza emas, sanga yuqib qoldi, o'sha odam kirib qoldi, o'sha qaynatangda shunaqa narsa bor edi, qaynatangda shunaqa narsa bor edi, qo'shningda shunaqa hid bor edi, u seni eshingni oldidan o'tib ketdi, endi qo'lingni yuvishing kerak, 5 marta yuvmasang bo'lmaydi, qo'lingni qoqmasang bo'lmaydi. Agorafobiya, uydan chiqmaslik, undan keyinsi telesniy diskomfort, dismorfik расстройство, ya'ni tanani g'alati sezish. Mana qo'lim bilagim bilakka o'xshamaydimi? Mana ana yuzim boshqacharoqmi? Burun kattaroqmi? Nimaga bunaqa ekan? Nimaga bunaqa ekan? Mana shu xavotir simptomlarida, xavotir diagnozlarida insonda qanaqa simptomlar ro'y beradi? Insonda ro'y beradigan simptomlar hamma narsaga nervi chiqib ketaveradi. Jahli chiqib ketaveradi. Hozir uzilib tushaman deb turadi. Qo'rquv keladi, qaltirash keladi, hayajonlanib ketadi. Hozir menga bir narsa bo'lib qoladi deydi. Men jinni bo'lib qolaman deydi. O'zini o'zi bir narsa qilgisi kelib ketadi. Xushimdan ketaman deb qo'rquvaradi. Yashash nimaga kerak, to'yib ketdim deyaveradi. O'zini yerdan beqa otaveradi. Yoki o'tirgan joyida yotib oladi, ko'rpani qo'g'otiradi, beqo'g'otiradi va hokazo. Endi palpitatsiya degan narsa bor. Palpitatsiya nima degan? Yurakni urishini sezib turish. Yurak go'yoki shunaqa yomon uryapti, endi sezyapsiz, ushab ko'raveradi. Yurak urganday bo'laveradi, yurak qindan chiqqanday bo'laveradi, yurak yorilib ketganday bo'laveradi, yurak muzlaganday bo'laveradi, yurak ko'tarilganday bo'laveradi. Joyiga tushadi, ko'tariladi, qimirlaydi. Boshqacharoq miyaga urib-yoradi. Qo'lduchasi ham yuraydi. Mana shu palpitatsiya deb ataladi. Uyqusizlik, uxlolmaydi, o'ylaveradi, o'ylaveradi. Xotirli fikrlar kelaveradi. İç ketishi, nafasi manda qoladi. Deb nafas olib qo'yadi. Ya'ni gipervintilyatsiya, ya'ni go'yoki o'sha nafas yetmaydi-da, nafas shuna qolganda go'yoki nafas yetib qoladi. Og'iz qurishib ketadi. O'zi bilan har doim suv olib yuradi, o'zi bilan dori olib yuradi. Og'riq bo'ladi. Og'riq hamma joyda bo'lishi mumkin. Oshqozonda bo'lishi mumkin, boshda bo'lishi mumkin, yelkada bo'lishi mumkin, oyoqlar jimillashi mumkin, oyoqlar qishishi mumkin, qo'llar muzlashi mumkin, ichki qaltiroq bo'lishi mumkin, bir narsa turib qolishi mumkin, yurib qolishi mumkin, o'sha narsa qizishi mumkin, tugunday turishi mumkin, krestday turishi mumkin, o'sha narsa qilday his qilishi mumkin, qilday qitiqlashi mumkin. Endi qanaqa xilni aytib beray, qanaqasini eshitmaganman. Qanaqasini eshitmaganman, bilmayman, xil-xilini eshitganman. Undan keyin shunaqa suv quyiladi, ter. Endi bu terni artib tugata olmaysiz. Qusish, ko'ngilanishi, har doim ko'ngilanib kelaveradi. Tomoqda bir narsa tiqilib turgandek bo'lishi, o'zini bo'sh qo'ya olmaslik, bosh og'rishi, svet ham yoqmaydi, gap ham yoqmaydi, bola ham yoqmaydi. Endi hadib yuragini ushlab ko'raveradi. Hadib o'ziga qaraveradi. Yopishqoq fikrlardan qiynalaveradi. Endi men sizlarga aytsam, agar insonda qo'rquv birinchi o'rinda kelsa, bu aktiv. Agar bunga depressiya qo'shilgan bo'lsa, xavotir qo'shilgan bo'lsa, endi qo'rquv ikinchi darajaliga o'tib, birinchi fikr bo'ladi, ya'ni fikr keladi, menda kasallik yo'qmi degan, undan keyin qo'rquv bo'ladi. Panik atakada esa, panik расстройствода qo'rquv sizdan so'ramasdan o'z-o'zidan fikrsiz ham kelib qolaveradi. Qachonki o'sha qo'rquv fikrsiz kelsa, bu uncha og'irmas turi. Agar u endi fikrga almashgan bo'lsa, ya'ni birinchi fikr kelib, xavotirli fikr kelib, yopishqoq fikr kelib, uni orqasidan qo'rquv bo'layotgan bo'lsa, bu o'sha betoqatlikka, bugungi
gaplashadigan gapimizga betoqatlikka olib keladi. Betoqatlik endi bu xarakter. Ya'ni u odamda mana shu kasallik buzib tashlagan xarakteri shunchalik o'zgaradiki, o'zini hammalar bilan solishtirib ko'r. Men unaqa bo'lmaganman. Men mana unaqa qilishmagan. Nimaga meni unaqa tarbiyalashgan? Nimaga ota-onam boshqalarga o'xshamagan? O'zi onam bo'lsa shunaqa edi, o'zi uyalchang edi. Hammani o'zi bilan solishtiraveradi. Joyini, yashashini, gaplashishini hammasini. Undan keyin o'zi haqida men o'zi boshqachamanmikin? Boshimiz normalmikin? Tomirlari yaxshimikin? Rak bo'lib qoladigan chinda bir narsa yo'qmikin? Oshqozonim yaxshimikin? Oshqozonim tagidagi joylar irib ketmaganmikin? Qachondir yomon narsa yeb qo'yganman, boshqa bo'lgan qiynalganman. O'sha paytda uzilib tushmaganmikin? O'zi jonim yarimtamikin? O'zi men juda ham ojiz kichkinagina ana ichim hammasi ninarmanligina edim. Endi battar bo'lsa nima bo'ladi? Meni qiynab tashlaganlardan shu holatga kelganman. Avval hech ham shunaqa emas edim. Endi shunaqa bo'lib qoldim. Odamlar men haqida nima o'ylaydi? Buncha ozib ketganman. Meni nima deyshadi? Nimaga men betim ajin tushib ketdi? Nimaga qo'limda oq narsa bo'lib qoldi? Meni sariq narsa, qizil narsa qattan chiqdi. Endi boshlanyapti nimadir. Allergiya bo'lib qushdan ketishi mumkin. Rakni boshlanayotgan bo'lishi mumkin. Nimaga bu oq bo'laveradi? Nimaga qora bo'laveradi? Qizil bo'lib qolgan tomirlar, kichkina tomirchalar ko'rib qolgan nima uchun? Undan keyingisi nima uchun shunaqa? Nima uchun? O'zi nima uchun shunaqa bo'ladi? Menga tushuntirib aytding. Nima uchun? Mana nima uchun keldimi bu odamda betoqatlik paydo bo'lyapti. Undan keyingisi, shunaqa bo'lib qolsa-chi? Bo'lib qolsa-chi? Keyin nima qilaman? Keyin nima qilaman bo'lib qolsa-chi? Bo'lib qolsa-chi, bolam bo'lib qolsa-chi, erim bo'lib qolsa-chi, o'zim bo'lib qolsam-chi, ko'chaga chiqsam bo'lib qolsa-chi, ertaga bo'lib qolsa-chi, 10 yildan keyin bo'lib qolsa-chi, qarindoshimda bo'lsa-chi, butun dunyoda bo'lsa-chi, keyin yiqilib tushsa-chi, keyin otilib ketsa-chi, keyin bombalar portlasa-chi, undan keyin ichidan o'rmalab chiqsa-chi, undan keyin kelib qolsa-chi, undan keyin bo'lib qolsa-chi, chi-chi-chini oxiri yo'q va chi fikrlar ham, ya'ni xarakterologik fikrlash mana shu odamni xarakteri shunaqa bo'lganligi endi betoqatlikka, xavotirlanishga va o'zini xotirjam sezmaslikka olib keladi. Mana shu miyada aylanayotgan oxiri yo'q befoyda fikrlashni otini ruminatsiya deb ataymiz. Undan keyin miyasida fikrlarni modellashtiraveradi. Bunday qilsam bunday bo'ladi, bunday qilsam bunday bo'ladi. Bunday qildim, bunday bo'lmadi, bunday qildim, bunday bo'lmadi. Men aytdim, qilmadi, aytganimdan keyin aytmadi, aytganimdan keyin bo'lmadi, bo'lmagandan keyin aytmadi. Urushib chiqaveradi, hamma bilan urushib chiqaveradi, o'zi bilan urushadi, qo'shnisi bilan urushadi, miyasidagi odam bilan urushadi, sinfdoshi bilan urushadi, tashlab ketgan bilan urushadi, tashlamagan bilan urushadi, bitta gapni gapirib qo'ygan bilan urushadi, bilmasdan tushunmagan bilan urushadi, hamma bilan urushib chiqaveradi miyasi. Mana shu ham sizni betoqatlikka olib keladi. Undan keyingisi o'ylaveradi bitta narsani. Shunda shunday qilsam bo'larkan, nimaga qilmadim, nimaga meni ezishdi, nimaga past ko'rishdi, nimaga aytolmadim, aytsam bo'lardi-ku, o'sha paytda ezilganman, yig'laganman, juda ham og'ir bo'lganman. Menga qisqasi kelishadi-da aytadiki, sen safar konsultatsiyangizdan ko'nglim to'lmadi. Nimaga to'lmadi? Meni eshitmadingiz. Eshitilmaydigan simptomlar bor. Sizda mana shuncha jarohat bor, mana shuncha yering bor, aytaylik. Mana shuncha miyangizda jarohat turibdi. Siz uni aytaverasiz, aytganingizda o'sha joy aktivlashaveradi va men ishlashga qiynalaman. Men uni o'chirib berishga tayyorman. Lekin o'sha odamni ehtiyoj shunaqa, o'shani aytib bersam, meni tushunsa, iltimos, meni tushunishimni so'ramanglar. Mendan davo so'ranglar. Siz masofa tushunmadingiz meni. Nima qilasiz meni tushuntirib? Nima qilasiz o'sha miyangizda sizni qiynagan odamni 90 marta menga aytib berib, o'chirib berding, o'chirib berishdan foyda bor. Yo'q, men tushunmadingiz. Rosa ko'p narsa aytmoqchi edim. Siz aytgan narsani men eshitursam sizga foyda bo'lmaydi, bilasizmi shuni? Shuning uchun o'chirish, EMDR terapiya miyadan o'sha fikrlash tizimini o'chirib, sizni xarakterologik xususiyatlaringizga, ya'ni xarakteringiz o'zgarishiga, miyangizda fikrlash o'zgarishiga ishlash kerak. Shuning uchun faqatgina sizni miyangizdan o'chirib berib, xarakteringiz o'zgarmasa hayotingiz hech narsa o'zgarmaydi, aytib qo'ying. Shuning uchun mana sizlarga mana shuncha kitoblar tayyorlab qo'ydim. Zemisapa nima qilarkan? Kecha mana shu videoni olishimga sababchi bo'lgan bir bola bor, men bilan urushyaptilar. Garantiya berasizmi? Nimaga garantiya beraman? Meni tuzatishingizga garantiya berasizmi? Sen menga garantiya ber, man tarafga o't. Sen dushmanday qarab turibsan-da,
Mən bir yoxda mən o yoxda durubdur. Düşmən deyə qarab durubdur. Nə deyir? Garantiya verin, düzəltdiyin deyil. Mən tərəf göğüd. Mən tərəf göğüd ki. Düzətə olasız deyil. Nə mən yedim xozumam mı? Düzətə məndib, yəlini bir ödəkə. Siz mən aldın ki, qılala məndib gelin. Ondan ki, ingisi, mana shu vaziyatni har xil qilib o'zini xorlangan, zorlangan, oyoq osti bo'lgan, gapni ko'tara olmagan, uni ezib tashlashgan, uni gapiraveradigan, qo'shnilar gapiraveradigan, odamlar aytaveradigan holatda his qilish. Hayotda qilgan xatolarni ha deb endi mamday qilaman, endi mamday qilaman. Undan keyingisi miya repetitsiya qilaveradi. Yomonni, yaxshini. Bu kunda menda bola yig'layapti, aytdi, ovqat bo'yotibdi, lekin buni miyasi ana shu boyagi narsalarda disput Yani insan özü bilen özü tartışıveradi ve hayatı da qilingan xato ve kamchiliklar to'g'rilaveradi. Kitoblar haqida. Mana shu bir kilodan ko'p. Klinikskiy rukovodstvo va psixiatrikskim rastroystvom. Rastroystvo deyiladi. Mana sizlarga diagnozni ko'rsatdimmi? Hammasi rastroystvo deyiladi. Mana shu kitob butun dunyoda qo'llaniladigan eng katta qo'llanmalardan biri bo'lib, David Barlow tarafidan yozilgan. Men bu kitobni birinchi nashrini turk tilida o'qib, siz azizlarimga mana shu psixiatrik rastroystvo, psixiatrik, psixik buzilishlar haqida klinik o'sha metodlarni sizlarga topib o'rgatib, bitta odamga qilingan metod boshqasiga ta'sir qilmaydi. Uni to'g'ri tanlamasangiz, men hozir kecha logiyami degan bir gruppaning a'zolari men haqimda gaplashgan ekan, zemisop yordam beradilarmi? Menga yordam berdi, menga yordam bermadi. Avvalo Alloh, men faqat natijaga ishlayman. Qachon yordam bermaydi? Qachon siz xarakteringizni o'zgartirmasangiz? Men bitta o'chirib bergan bilan oxiriga yetgan degani emas. Qo'rquv ketdi degani oxiriga yetdi deganingiz emas. Xavotir ketdi degani oxiriga yetdingiz degani emas. Faqat sizning miyangizning xarakterologik xususiyatlarini, o'ylovurish tizimingizni o'sha xotirjamligingiz yo'qligiga olib boradigan o'ylaydigan tizimdan o'zgartirib, yo'q men bu haqda o'ylamayman, hozir hayot haqida o'ylayman, bolalarim haqida o'ylayman, shu dunyo haqida o'ylayman demasangiz, xarakteringizni o'zgartirmasangiz, zemisopa yordam bera olmaydilar. Mana aytaylik, mana shu kitobni qaysi tarafini bo'lsa ham ochamizda sizga biror narsani ko'rsatib beraman. Расстройство пищевого поведения. Ya'ni ovqatlanish tizimini buzilishidagi xatoliklar. Расстройство пищевого ovqatlanish xulq-atvorini buzilishi. Mana shuni o'zi, mana shuncha narsa, mana shuncha har biri yozilgan, nima qilish kerak, qanday qilish kerak. Sessiya 20 deb yozilgan, ko'ryapsizlarmi? Chet elda 20 ta sessiya qilasan deb aytayapti. Sizlar 20 ta sessiyaga ko'nasizlar. Hali kelgan yo'q, nima deydi? Garantiya berdi. Siz menga garantiya bering, tuzalishingizga. Men harakat qilaman, aytganing qilaman deng, yo'q aytib turadi-da, sen pul beraymi? Yo'q. Pulga sog'lik yo'q. Bilimga sog'lik bor, uni amaliga sog'lik bor. Mana yana bittasi. Sxematerapiya Jeffrey Young tarafidan ishlatiladigan metod. Hurmatli psixologlar, hurmatli psixoterapevtlar, hurmatli psixiatrlar, bu kitoblarni sotuvda bor. Bitta O'zbekistonda men emasman, sizlarga ham taqdim qilaman. Bizga murojaat qiling 90-44-46-12. Biz sizga sotuvga tayyorlab beramiz. Chet eldan zakaz qilganman. Sizlar uchun ham mana shu metodlarni berib, o'rgatib, kitoblarimni sotib va mana shu kitoblar asosida men o'zim chet eldan sertifikat bilan o'rgangan bilimlarimni o'rgatishga roziman sizlarga. Pulli bo'ladi. Kim qo'ldan kelsa, diplom bo'lsa, men ishlayman. Sxematerapiya insondagi o'sha sxemalarni, domenlarni, xarakterni, bolalikdagi travmalarni o'zgartirish uchun kerak bo'lgan kitob. Sizlarga yana bitta metod haqida aytmoqchiman. Mana men ishlatadigan metod xavotir va depressiyani metakognitsion terapiyasi.
Mana psixosomatikalar bilan ishlaymiz va eng oxirgi metodlardan biri terapiya emotsionalni effektivnosti deyiladi. Bu terapiya emotsionalni effektivnosti shu emotsiyalarni sizga effektivligini, natijaligini qoldirib, natijasi yo'q emotsiyalardan voz kechishni, o'sha xavotir beruvchi, o'sha sizga qiynoq beruvchi, azob beruvchi fikrlardan chiqib ketishga yordam beradi. Demak, kelishdik. Sizning miyangizdagi befoyda fikrlash tizimi, o'sha aytaylik fol ochish, nima bo'ldi, nima bo'lsa-chi deb fol ochish yoki boshqalarni o'zingiz bilan solishtirish yoki bitta yomon narsani o'ylaverish, yomon narsani ko'zda oldidan ketmasligi, men sanab o'tgan 10 ta simptomni hammasi sizga xotirjamligingizni yo'qotilishiga, betoqatlikka sababchi bo'lgan simptomlardir. Betoqatlikni ketkizishi ham qiyin. To'g'risini aytaman, rusi ham qiyin. G'ashlik bilan betoqatlik hamda miyadagi qaraqlik bilan ishlash juda ham qiyin. Bunga ko'p konsultatsiyalar kerak, chunki ahvol og'irlashgan bo'ladi. Ammo bizga murojaat qilsangiz, biz sizga yordam bera olamiz. Demak, bu ayolga bir mulla aytganki, sen içinde cin var, cin go'sht yedi. Go'sht yedi, sen dieta qilishing kerak, dieta qilishing kerak, go'sht yemasliging kerak. Go'sht yesang, sen içindeki cinlerin ko'payib ketadigan gapni gapirgan. Mana shu cin uchun go'sht yemaslik kerak ekan degan o'sha mullaning aytgan gapi buni yana ham og'ir qiynoqlarga solgan. Kim aytdim? Qaysi Qur'onda jin go'sht yeyiladi deb yozgan ekan? Qatti, qatti yozilibdi. Men ko'rsatsin. Shu mullaning ko'rsatsin deb. Jin go'sht yedimi? Tovuq go'sht yedimi? Qo'y go'shtini, go'shtli joyini yaxshi ko'rib yedimi? Nimani yedi? Qatti yozilgan. Qur'onda yozilgan. Men kelib ko'rsatdinglar shu Qur'onda. Nimaga odam qo'rqitasizlar? Nimaga bu ayolni bunaqa esib tashlash kerak? Endi bu ayol ana qilaveryaptimi, o'laveryaptimi? Ovqatga go'sht solmay o'ziga ovqat pishira olmaydi. Biron joyga borish kerak, mehmonga borish kerak. Mehmondan go'sht suvini ichib qo'ysa ham, men go'sht suvini ichib qo'ydim, ichida go'sht suvi bor edi. U jinlar esa ko'payib ketadi degan xavotirga, betoqatlikka sabab bo'lyapti-da. Bu opa qiynalib ketyaptilar. Mana shu betoqatlik ko'payib ketib, panika ataka yo'q endi. Endi o'sha yopishqoq fikrlar asosida qo'rquv. Qo'y go'yoki uning ichida bitta jin bor-da. O'sha jin anovi go'shtlarni yermushdi. Endi qarang, undan keyingi gapni qarang. Bu men go'sht tashqaridan yemasam o'zimni go'shtim ham bor-ku degan gapga olib kelyapti. Nima qilamiz? Nimaga bu odamlarni bunchalik qiynash kerak pul uchun? Mana shuncha Amerikadagi vrachlar, Germaniyadagi, Angliyadagi mana shuncha vrachlar odamlarni xudodan qo'rqib davolayapti. Shunaqa gaplar gapirmayapti-ku. Nimaga bizikilar pul uchun bunday gaplar gapirasizlar? Qaysi Qur'onda yozilib qo'yibdi, go'sht yeydi jin deb? Odamlarga yaxshi narsani o'rgatish kerak. Bu oddiy fikr ekanligini, bu fikrdan qo'rqish kerak emasligini, iymon butunligini, shu o'g'irlik qilmadingiz, yaxshi yashadingiz, yaxshi murojaatlar qildingiz, hayotda xudodan qo'rqdingiz, shuni o'zi iymoningiz. Jin nima qiladi? Bismillah degan joyda. Endi mana bu opani miyasidan o'sha jinlar go'sht yeb qo'yar ekan, sen go'sht yemasliging kerak ekan. Endi hozir go'sht yemayapman deymiz opa. Endi o'zimni go'shtimchi, o'zimni go'shtim yeb qo'ysa nima bo'ladi degan fikrga kelgan. To'g'ri, bu og'ir, bu nevroz, bu na og'ir emas, nevroz. Lekin nima uchun qo'rqitasiz? Nima uchun qo'rqitasiz? Men ko'zimga ko'rsatib, o'sha Qur'onni olib kelinglar. Jin go'sht yedi degan joyini o'qitinglar. Yo'q unaqa narsa. Yo'q unaqa narsa. Insonni azimkaram qilib Alloh yaratgan. Insonga hamma narsani xizmatkor qilib qo'ygan. To'g'ri, o'sha Qur'onda aytilgan shayton makr qiladi deb. Lekin bismillahingiz bo'lsa, nima qilasiz qo'rqib buni hammasidan? Demoqchimanki, bu kasallik, miyadagi jarohatlar bizga murojaat qiling. Biz miyangizdagi yopishqoq fikrlarni
xavotirlarni xarakterizni o'zgartirishga ishlab beramiz. Faqat garantiya so'rab, zebin sapa qachon meni pulimga necha qilib berasiz deish kerak emas. Zebin sapa qimmat qansa qilyapti deish kerak emas. Bu ishxona, bu litsenziyasi bor faoliyat va biz siz bilan ishlar ekanmiz. Hammasi dünya miqyosida tan olingan metodlardan foydalangan holda har bir ishimizga to'g'ri javob beramiz. Bu nevrozda nima ko'p ekan, imkon ko'p ekan, o'qigan ham, o'qimagan ham, bu yerda suicidal fikrlar bo'ladi, bu yerda inson qiynab tashlaydigan fikrlar bo'ladi, o'zini tashavorishiga gallyutsinatsiyalar keladi. O'ynashmanglar. Ayniqsa meni boshimdan o'tgan degan internetda o'tirib olib boshimdan o'tgan deganlar o'ynashmanglar. Ko'za kunda emas, kunda sinadi. Biz man qildi yo'q yo'qda ishlaydigan mutaxassismiz. Jigarida agar sirrozi bo'lsa, qildi yo'qda yo'qda ishlamaydi. Qo'lida mana shuncha yarasi bo'lsa, qildi yo'qda yo'qda ishlamaydi. Boshini sochini mana shunchasi kal bo'lib qolib, sochini davolatgan bo'lsa, qildi yo'qda ishlamaydi. Og'zi oqarib ketib, og'zining ichida yarasi bo'lib, stomatit bo'lsa, qildi yo'qda ishlamaydi. Og'ziga tishi kavak bo'lsa, qildi yo'qda ishlamaydi. Biz qildi yo'qda ishlaymiz. Xudo deb ishlaymiz. Shuning uchun hurmatli mana shu litsenziyasiz nevroz bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarga tavsiya: o'ynashmanglar. Psixiatr ko'rish kerak. To'g'ri. Bazı holatlarda psixolog ham qaysi tur yengil holatlarda ishlab bersa bo'ladi. Ammo bu shunaqa narsaki hech qachon bilmay qolasiz. Suicidal fikr kelib qolgan. Umuman bilmay qolasiz. Ko'zingizda oltita shunday yig'lab chiqib ketib, aytgan bor o'zini osib qo'yish mumkin. Shuning uchun hurmatli psixologlar, mullalar ayniqsa juda ehtiyot bo'linglar. Qonun asosida ishlaymiz biz. Qo'limizda dorilarimiz bor. Shunda dorini berganda inson o'zini uxlagan yoki xavotirdan uzoqlashgan his qila oladigan dorilar bor. Ammo sizlarda bu imkoniyat yo'qmi? O'ynash kerak emas. Hammasi yaxshilikka bizga murojaat qiling. Nevroz holatdan qutuling. Albatta uyingizga xotirjamlik, huzur kirib kelsin va insonlar uchun yaxshi gapni ayamang. Albatta siz yaxshi bo'lasiz. 90lik 944 46 12 90lik 39 22 89 doktor Zebunso o'zining platformasi sahifasi bizni YouTube'da, Instagram'da, Telegram'da kuzatishingiz mumkin. Rahmat sizlarga.